1928 yılda İlya İlf ve Yevgeni Petrov Unik Stul nomli asarını çap etişedi. Asar satirik yo'nalishda bo'lib, juda ham tez mashhurlikka erishadi. Juda ham tez mashhurlikka erishgandan so'ng, tabiiyki, unga tanqid toshlari ham otila boshlandi. Undan qanaqadir bir kamchiliklar izlanib, qanaqadir bir noto'g'ri talqin qilinib, 1948-yilda asar taqiqqa uchraydi. Lekin unga bo'lgan qiziqish juda ham yuqoriligi sabab majbur bo'lishadi taqiqni olib tashlashga. Asar qayta qayta nashr etilaveradi. Va hozirgi kungacha deyarli oradan bir asr o'tib ketgan bo'lsa ham, hozirgi kungacha ko'pchilikning sevimli asarlari qatoridan joy olgan. Xo'p, asar nima haqida? Asarda Ippolit Matveyevich Vorobyaninov degan ZAGSda ishlaydigan bir kishi o'limi yaqinlashib qolgan xolasi Klavdiya Ivanovnadan ularni avlodiga tegishli bo'lgan brilliantlar stullar ostiga yashirilganligini bilib qoladi. Lekin afsuski stullar hamma joyga tarqab ketgan. Ularni yig'ish, ularni ichidan brilliantlarni olish uchun Ippolit Matveyevich yo'lga chiqadi. Yo'lda unga Asta Bender hamrohlik qiladi. Asta Bender'ga ham alohida bir to'xtalib o'tamiz. Mualliflar Asta Bender'ga avvaliga kichik bir epizodni berishmoqchi bo'lishadi, lekin undagi xarizma, undagi bir xarakterni hisobga olgan holda asarda juda ham katta ko'lamli ishni berishadi. Asta Bender hayotda mavjud shaxs bo'lgan ekan, uning prototipi bor ekan. Osip Shor degan bir kishi jinoyat qidiruv bo'limida ishlaydigan insonni Asta Bender'ga ko'chirishgan ekan. Mualliflar o'zlari mana shu haqda yozib qoldirishgan. Asta Bender'ning taqdiri qanaqa bo'lishi haqida ham qiziq bir jihat bor ekan. Mualliflar Ilya Ilf va Yevgeniy Petrov qog'ozchaga Asta Bender'ning o'limi, Asta Bender'ning tirik qolishi deb yozib aralashtirib tanlashgan ekan. Va shu tariqa asarning nihoyasida Asta Bender tirik qoladimi yoki o'ladimi, bu narsa hal qilingan ekan. Xo'p, Asta Bender nima uchun kitobxonlar uchun sevimli qahramonga aylanib qolgan? Unda kitob davomida u haqda fikriz o'zgarib boradi. Avvaliga qanaqadir bir ayyor, bir ahmoq kishini tasavvur qilgan bo'lsangiz, keyinchalik esa u sizga yoqa boshlaydi. Unda qanaqadir kitobxonlar o'zini ko'ra boshlaydi, qaysidir ma'noda. Shu jihatdan ham Asta Bender ba'zi joylarda Ippolit Matveyevichdan ham oldinga o'tib ketib, bosh qahramon darajasiga chiqib qoladi. Ko'pchilikda qanday qilib bitta asarni ikki kishi yozishi mumkin degan savollar kelib chiqadi. Bunga Ilya Ilf va Yevgeniy Petrov shunaqa javob berishgan. Birimizning husni xatimiz chiroyli bo'lgani uchun faqat yozib turgan, ikkinchimiz esa xonani aylanib turib hikoyani aytib turganmiz deyishadi. Va o'sha yerda g'oyalar kelib chiqqan va o'sha yerda muhokamalar bo'lgan. Mana shuning o'zi ham ikki kishi tomonidan yozilganligi ham asarni mukammal darajaga keltirib qo'ygan degan fikrlar mavjud. Unik Stul dunyo reytingida 100 ta eng yaxshi kitoblar ro'yxatiga kiritilgan. Albatta, asar haqida juda ham batafsil to'xtalib o'tirmayman, chunki uni o'zingiz o'qib, undan zavqlanishingiz mumkin. Tavsiya qilaman, albatta topib o'qing.